Mana do'stlar, endi sizlarni qo'y bozor narxlari bilan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, birinchi bo'lib sovliqlardan ko'rsatmoqchimiz. Ko'pchiliklarimiz ko'paytirgan sovliqqa qiziqyapmiz. Hozir qo'chqorlardan ham ko'rsatamiz bozorga tushib. Chekkasidan sovliqlar turibdi. Hozir shu hammasini qiziqib savdo qilishyapti ekan. Hozircha 1 million 400 ming so'mdan hammasiga qo'yg'i so'yg'i pul berishyapti ekan. Qo'chqorlar bilan yurgan, bo'g'oz bo'lish kerak ular. Ya'ni qochib qolgan bo'lish kerak. Shu qishga borib endi qo'zilaveradi bu qo'ylarimiz. Yosh qanaqa deysizlar? Shak 4. 2 yosh, 3 yosh. 2 ta, bittadan tuqqanmi? 2 ta, bittadan tuqqan sovliqlarimiz. O'rtacha kilosi qanchadan keladi ularni? Kilosi tirik vazniga 60 kilo, 55 kilo. 55 kilo tirik vazniga 60 kilo keladiganlar. Hozir 1 million 400 dan pul beryapsizlar-a? 1 million 400 dan hammasini berishmayapti. Kattaroqlarni 1 million 800 gacha ham sotamiz deyshti. Undayroqlarni 1 million 600 dan. Qo'yg'isi yo'q, hozir hammasini endi 1 million 400 dan pul berib savdo qilishyapti. Hali kelishchog'i yo'q. Lekin 1.5 milliondan berib yuborishadi. 1.5 milliondan qo'yg'isi yo'q, mashinalar berib yuborish mumkin ekan. Endi mana bunaqa kichkinalari ham bor ekan ichida. Sovliqlar. Sal ozg'iroqlar ham. Endi bu yoqdagi qolganlar bilan ham bir tanishtirib o'tamiz do'stlar. Bag'da ham sovliqlar bor ekan mana bir qator. Bular ham bo'g'oz bo'lishi mumkinmi? Bo'g'oz bo'lishi mumkin. Endi bularga halicha aniq bo'lmagan. Mana sal kattaroqlari qanchadan bo'lyapti? Agar shularni 2 million 200 kam bor. 2 million 2 million 200 kam bor deb turibsizlar. Qancha sotilyapti bular? Sotilish narxi 17, 18. 1 million 700, 1 million 800 sotaverar ekansizlar-da mana ular. Yaxshilab savdolasa 1 million 600 dan ham berasiz ekalasini. Yo'q. Ha. Oxirgi narxi 1 million 700. Oxirgi narxi 1 million 700 mana kattalar. Bular yosh qanaqa? Yoshlari 6 ta, shak 3 ta tuqqan. Ha, 3 ta tuqqan, 2 ta tuqqan. Ha, 2 ta 3 tadan tuqqanlar ekanda. Mana kichikroqlari qancha bular? Yosh kichkina emas, gavdasi kichkina bularda. Kichikroq. Bular ham shundan 3 tadan tuqqanmi? Ha, bularda 18 kam bor deyapmiz. Qancha endi? 1 million 300 dan beryapsizlarmi? Qancha beryapsizlar? Yo'q. Ha. 1.5 1 million 600. 1.5 1 million 600. 1.5 1 million 600 ekan savdolar. Bular sizdanmi? Hammasi sovliq, qo'chqorlar ham bor ekan shekilli. Hammasi sovliqmi? Ha, qo'chqorlar. Ag'dam qo'chqor. Hammasi sovliq. Yosh qanaqa bo'ladi? Kichikli, shishakli. Yosh hali bular, quloqlari butun ekan. Quloqlari ko'piniki butun ekan, bitta ikkita shu qo'chqorlarniki bo'lishi mumkin. Yoshlar. Pulni nech pul deysiz bular? 2 million dan bor. 2 milliondan kam bor. Qancha endi? 1.5 milliondan beryapsizmi? 16. Hammasini qo'yib so'yib, sovliqlar 1.5 dan berib yuborgansiz. Yo'q, ular to'g'ri atrofida ketadi. 1 million 600, 1 million 700 atrofida ketadi deyshar. Bo'g'oz bo'lish kerakmi, nima deysiz? Aniq emas, mana shu qo'y. Endi kelyapti. Boriga yana mana shu qo'y boricha savdo qilinaveradi. Bo'g'oz chiqsa bo'g'oz, bo'lmasam yo'q. 1 million 600 dan hammasini 1 million 600 dan beraverasiz mana shu sovliqlar. Ha, berishar ekan. Demak, ozgina savdolasa yo'l kiralariga ham o'tib berishi bo'lar ekan. Mana yana 3 ta sovliqlarimiz, bularda savdo qilishyapti ekan. 1 million 625 mingdan pul berishyapti ekan mana shu 3 ta sovliq qo'yimizga. Ularni mana yoshini qaraylikchi qanchalik yoshki. Bular yosh qanaqa? 6 tishdan 4 tish. 6 tish bu endi 3 ta tuqqan deganimi? Ha. Bulari 4 tish ekan. Bular 2 tadan tuqqan. Ha. Taxminan shunaqa. 1 million 625 mingdan hozir mana shu uchalasini sovliqlarni sotishmayapti bularni. Bo'g'ozmi bular? Bo'g'oz bo'lish kerakmi? Qo'chqorlar bilan yurganmi? Qo'chqor yurmagan.
Uyda yürgen hali qo'chqorga qo'shilmagan, bo'g'ozmas ekan. Mana yana bir jup sovliqlarimizdan. Kavush qaytarib turishibdi. Mazza qili. Yosh qanaqa buni usta? 4 yosh. 8-da. Nechta tuqqan deysiz mana shuni? Bitta tuqqan. Bitta tuqqan deysiz. Buni sizchi? 3-4 ta tuqqan. Hozir bo'g'oz bo'lish kerakmi yo emasmi? Bu qo'chqorlar bilan yurgan. Pulini nech bor? Pulini 2 dan. Kam bor? Bozor qancha deyapti? Jupini 3 million 200, 3 million 300 qilyapti. Ya'ni 1 million 600 ming so'mdan savdo qildi-da. 1 million 600 dan savdo qilishyapti mana shunday sovliqlarimizni. Bo'ldi. Rahmat aka, yashang. Yosh qo'zi qo'shqorlar. Mana kichkinalari bor ekan. Qormanglar. Necha o'ylangiz mana ularni, yoshlarni? Qancha bo'layapti qaysi biri? 16 beryapti bizga mana shu. Sovliqqa ya? Mana shu bitta sovliqqa. 1 million 600 ga savdo qilishyapti, berishmayapti ekan. Bular egizakchimi, ona bolami bular? Bitta o'zi 16. Yakki. Ey, kichkina narsa. Bor bor aka. 1 million 600 ga. 600. Bu hali tug'maganmi? Tug'magan hali. Qo'zi. Endi bu yil qochib turadi. Bor bor aka. Yoshiga 1 million 600 ga deyapti. Bo'ladigan deb aytsam. Manolari qo'chqor ekan. Mana qo'chqorlar nech bu? Aytvaring endi bitta vaqt. Qo'chqorlar 1.5 million kam bor. 1.5 million kam bor. 1.5 million kam bor deyshyapti yoshlar. Savdo qilishyapti, savdolarni qilib olishyapti. Boshqa qo'chqorlardan ko'raylikchi. Yechkilar ham bor aka. Aka hormang. Echkilar, tog'diki. Tog'da yurgan echkilar. Bular nima? Taka echki. Echki hammasi. Hammasi urg'ochi. Sut beradi bular ham? Qanchadan sut beradi bular? Bermaydi bular. Go'sht beradi. Faqat go'sht beradi. Sut yo'nalishidagisi emas bular. O'sha tog'da yuradigan qo'ylar bilan qo'shilib yuradiganlar ekanda. Bular qachon qo'ziladi? Bahorda. Bahorda? Echkilar mana bahorda asosan qo'zilar ekan. Buni nech qo'yasiz? 900 ming so'mdan kami bor. Bozor nima dedi aka? Bozor qarzi beriladi. Qanchadan pul beryapti? 6,5, 7. 650, 700 ming so'mdan pul beryapti ekan. O'zi bular qanchadan go'sht qiladi? Nechkilar qiladi? Kam 18. Shu yerdagilar hozir kam 18 kilo. Shturishi kam 18 kilo go'sht qilar ekan. Akam qolalar shekilli astaydil hamma yog'iga qarab qolishdi bu nechkilarimizni. Kamida 18 kilo bo'lsa 20 kilo aniq go'sht qiladigan. Echkilar bizdagi. Ko'paytirish kerak ekan bular. Mana qo'zi qo'chqorlar sotilibdi do'stlar. Chiroyli chiroylar. 1 million 700 ming so'mdan sotilibdi, keyin ustiga yana 30 ming so'm qo'shilibdi. 17 5 ming so'mdan. Aka, yaxshimisiz? Bo'ldi, hozir mana siz ovlaydir-a. 1 million 700 ming so'mdan. Avomi bor, yana sotiladiganlar, sheriklari bor. Bu nomerda aytib qo'ying. Bo'ldi. Nechta bor bunaqasida? Yana 20 ta bor. Yana 30 ta bor. 50 ta bor. Qaydiki bular? Eshkak sizdi bular. Bular Qirg'izistonniki. Sheriklari bular? Sheriklari. Bular sal kichikroq shekillar bo'ladi nisbatan. Ha, bular. Bular qancha oylik? 1 ta bo'ladi.
Ha, siz de 5 de kaldı alas bunlarla. Ha, ben onlar şehir girerken 5 de kaldı. Bir de bak bu. Bir de girerken de geldi mi? Peki, vahşik ettiler ama. Zorlar. Kaçı ekettin aç böyle geldi? 1.800. 1.800'i gittin mi? Bu yaş blok dedi. 3.6'da kaldı. 6'da kaldı. Bir de bu arada yaz. Böyle telefon numarası ayıttın. 94'lük. 94'lük. 565. 565. 42.46. 42.46. Başına koylar gelemezse. Kayırda benzin. Benzin kayırda ki? Saraydan. Saray. Kırak Morgan, işte saray kışlağı diye gel. Ne ben gende? Aşkına satılıp duran. Evet. Bir milyon bir sağda kılış yaptı. 14 kem var yani 1 milyon 400 kem var diye iş yaptı. Aşlar reçiden bittesini hop gelişti terlep. Aşlar 1 milyon 400 bin son kem var diye. Sonra en kamerada yaşıyoruz. 1 milyon satıl verişti. Azo akadan sonra elekçe bağlı sağda kılış yaptı. Pançadan satıl yaptı ki. Ya horma kanka. Neç pulla satıl yaptı bunlar? Bunaqa, bunaqa yarim. Hammasi qo'yg'i suyg'i ketadigan bo'lsa 11 dan beraverasiz bularni. Ha, mana 11 dan bo'lmaydi. Bu qo'chqor mi, sog'lig'i mi hammasi? Qo'chqor. Sog'lig'i yo'q ichida. Yo'q. Mana bitta nima yo'q? Kesin. Mana bitta. Mana shu bitta kichma. O kichma qo'shilib qolibdimi yo o'sha boshqaga o'xshab turibdi-da. Qolganlarini 1 million 200 dan sotyapsiz. 1 million 250. 1 million 250 dan shunaqa sotishyapti. Necha oylik o'sha bahoriy qo'zlar? Bahoriy qo'zlar. Qayerdiki? Qirg'izdiki. Qirg'izistondiki.